Assalomu alaykum, Ikrom Halim YouTube kanali va Kimyoviy masalalar Telegram kanali obunachilari. Sizlar bilan yana qaytadan uchrashtirganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi o'tadigan darsimiz atom molekulyar ta'limot haqida boradi. Demak, boshladik. Qadimgi Yunon faylasufi, materializm asoschilaridan biri bo'lgan mashhur olim Leibniz va uning shogirdlari moddalar bir-biridan bo'shliq fazo bilan ajralgan juda ham mayda zarrachalardan tashkil topgan degan ta'limot ilgari surgan edi. Mashhur Yunon olimi Demokrit ham bu fikrga qo'shilgan. Ular bunday zarrachalarni atomlar deb atab, birinchi bo'lib atom so'zini fanga kiritdilar. Lekin ular o'z fikrlarini isbotlash uchun ilmiy dalillar keltira olmadilar. Keyinchalik 16-asrning boshida fransuz olimi Gassendi tarixda unutilib ketgan atom tushunchasini yana qayta fanga kiritdi. Gassendi moddalar atomlardan tuzilgan, atomlarning birikishidan molekula hosil bo'ladi deb molekula atomasini birinchi bo'lib fanga kiritdi. 1741-yilda Lomonosov atom molekulyar tasavvurlarini rivojlantirib, muntazam tabiiy ilmiy sistemaga asos soldi. Atom molekulyar ta'limotining mohiyati quyidagilardan iborat. Barcha moddalar juda mayda zarrachalar atomlardan tarkib topgan. Bu zarrachalar muayyan kimyoviy xossalarga ega bo'lib, ayrim qismlarga boshqa bo'linmaydi. Molekulalar to'xtovsiz harakatda bo'ladi. Atomlarning biror miqdori qonuniyat bilan o'zaro birikuvidan murakkab zarrachalar hosil bo'ladi. Atomlarning muayyan massasi va o'lchami bor. Har bir moddaning tarkibini uning molekulasi tarkibi bilan ifodalash mumkin. Oddiy moddalarning molekulalari bir xil atomlardan, murakkab moddalarning molekulalari esa har xil atomlardan tuzilgan bo'ladi. 18-asrdan to 19-asrning boshlarigacha atomlar eng oddiy elementar zarracha hisoblanib keldi. Bu davrda atomlarning mavjudligi ham olimlar uchun isbotlanmagan fikr edi xolos. Lomonosovdan keyin 1802-1808-yillarda kimyoda atom haqidagi ma'lumotni ingliz olimi Dalton yaratdi. Lomonosovning atom molekulyar ta'limoti bilan Daltonning atom haqidagi ta'limoti orasida anchagina farq bor edi. Lomonosovning fikricha oddiy moddalar ham molekulalardan tuzilishi mumkin. Dalton ta'limotida esa oddiy moddalar faqat ayrim atomlardan tuzilgan deyilib xato qilindi. Lomonosov molekulada yangi sifatlar hosil bo'lishini to'g'ri tushuntira oldi. Dalton esa molekulani atomlarning mexanik to'dalanishi deb qaradi. Lomonosov atom hamisha harakatda deb qarab, materiyani harakat bilan birgalikda tasavvur eta boshlagan. Bo'lsa, Dalton atomni harakatdan tamomila xoli, harakatsiz deb tasavvur qildi. Daltonning ta'limoti Lomonosov ta'limotiga qaraganda bir qadam orqaga chekinish edi. Lekin Daltonning xizmati shundaki, u kimyo fanida element hamda atom og'irliklari degan tushunchalarning katta ahamiyatga ega ekanligini angladi va o'sha paytda ma'lum bo'lgan elementlarning atom og'irliklarini aniqlashda urindi. 1860-yilda Germaniyaning Karlsruhe shahrida bo'lib o'tgan xalqaro kimyogarlar siyezdida olimlar moddaning atom molekulyar tuzilishi ta'limotini qabul etib, molekula va atomga quyidagicha ta'rif berdilar. Moddaning eng kichik va mustaqil mavjud bo'la oladigan zarrachasi molekula deb ataladi. Murakkab va oddiy molekulalarning tarkibiga kiruvchi elementlarning eng kichik zarrachasi esa atom deb ataladi. Shu bilan darsimiz tugadi. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosish yodingizdan ko'tarilmasin. Ko'rishguncha xayr.